Kimdir aytadi, biz-ku barvaqt turib ishga boramiz, bularni ro'zasi qanaqa ro'za bo'ladi? Ro'za tutib yarim kun yarim kun yotadi deydi. Birodar, siz o'shalardan o'rganing shunday ro'za tutishlikni. Yarim kun yotadimi? Bir kun yotadimi, birodar? Ular ro'za tutyapti ular. Allohning farzini ado etyapti. Siz quvoning. Sizdan ko'ra ularning darajalari baland. Chunki nega? Alloh farz qilgan ro'zani ular tutib qo'yibdi bular. Bu ro'za tutadi, namoz o'qimaydi deydi. Birodar, sizchi? Siz namoz ham o'qimaysiz, ro'za ham tutmaysiz. Sizdan darajasi baland buni. Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Har qanaqangi savollar siz yoki noto'g'ri o'ylovlarga bormang. Bugun imkoniyatingiz yetsa ro'zani tuting, namozni o'qing, taqvo qiling, yaxshilikda ildam bo'ling. Alloh taolo sizni peshqadamlardan qilsin. Tarovehga qatnashing. Alloh taolo sizga yaxshilik bersin. Chunki Alloh taoloning kalomi Qur'on. Biling, bir joyga manfaat beradi u. Alloh taolo Qur'onni shifo dedi. Buni eshityapmiz. Shifo. Qayerga shifo? Qulog'imizga shifodir, ko'zimizga shifodir. Tik turyapmiz. Alloh buni fazl o'laroq yaratdi. Alloh taolo bandaga foydasiz bo'lganda namozni, ro'zani, zakotni, ibodatni, taqvoni Alloh taolo bizga buyurmasdi.